Barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan Kamina Hamroqulov Mirolim. Siz Uzbom TV kanalini tomosha qilmoqdasiz. Aziz obunachilar, hozirgi kunda internet tarmog'ida juda ham bir aktual mavzuga aylangan Nizomiy nomidagi Toshkent shahar pedagogiya universitetining 3-chi kurs talabasini oynakdan zam dekan uloqtirib yuborgan haqida xabarlar tarqamoqda va u qizni rasmlari Odnoklassnik, Kontakte, Telegram, Instagram tarmoqlarida juda ham bir keskin tarqadi. Shu orada ushbu qiz o'zini Instagram sahifasida "Meni ahvolim xila yaxshi va nimalar bo'lgan" haqida o'zini fikrlarini Instagramda boshidan oxirgacha yetkazdi va bu orada hozirgi kunda Toshkent shahar ichki ishlari tomonidan Jinoiy kodeksining 118-modda ochilgan haqida va zam dekanni ustidan jinoiy ish ochilgan haqida xabarlar aytilmoqda. Kelinglar aziz obunachilar, biz sizlar bilan oldin o'sha qizni video rolikini ko'ramiz va o'zimizdan fikrlarimizni bildirib o'tamiz. Qillaringa hamma yozganlarga kattakon rahmat. To'g'ridan hamma yaxshi bo'ladi deb o'ylayman. Lekin bilimlarim juda ham ko'p, unga qaramasdan ichki ishlar organlari haliyam zav dekanni ushlashmadi. Hech kim hali hech narsa qilmadi. Faqat zav dekanga kelishyapti. Sledeniyani bo'yapti. Yaxshi, yonimda turgan odamlarim o'ldirib qo'ygan kelishga. 10 minut qolganda men o'larkanman. Chunki peshanam yorilgan edi. Peshanamdan qon ichkariga kirib ketish ehtimoli juda ham katta edi. Yo'ldoshev Bog'aybek 18-chi kuni menga man fikrnoma uchun kirganman va o'tirgan va xuddi Bog'aybekning oldida odam o'tirgan edi. Kutib tur deb o'tirib, keyin kofe damlab berdi. Kofi damlay bo'yicha chiroq bilan eshikni qulflab, menga tegirlik qilishni boshladi. Keyin eshikni yopishim aniqlamaydi, eshikni taqillatishni boshlashdi. Eshikni taqillatishni boshlashgandan keyin men baqirganim uchun hamma taqillatishni boshlagandan keyin men oyna tomonga qochganim uchun oyna ochib turdi va oynadan meni olib o'tvordi. Chetimda har xil gaplar bo'pti. To'g'ri, men o'zim bo'lgan qasd qilganman, meni kimdir deb borgan, zinadan tushgan. Bo'lmagan gaplar. Men hech qachon o'zimni jonimga o'zim qasd qilishni xohlamayman, chunki meni hayotimda hamma narsa bor, juda ham xursand qizman, hamma biladi meni. Men suitsidga moyil emasman. Bu narsani hamma yoqda gapirishayotgan ekan, to'g'ri, men o'zim jonimga qasd qilib, o'zim sakrab ona qilganimman, lekin men hech qachon o'zimni jonimga bunaqa qilmayman. Meni otib yuborishgan, bunaqa azob chekkandan ko'ra bilmayman, buni qilib yashab yurganim yaxshi edi. Хотел еще вот эту информацию распространить повсюду. Маша информация на хармайоге. Только член свою дам, чунки, чудеям. Она следствие шла, сики на любор вот. И хар сафар манги кеда манаки не уреш. Уна ушамастан. У, чё-то хопки туат, вот ман so'roq qilishyapti. U faqat volada yurib, odamni yuborib, menga pul taklif qilishyapti. Men pul olmayman, chunki bitta mammasi deb o'ylayman unaqa. Balkim kimdadir shunaqa bo'lgan bo'lsa, agar universitetga qiziqib qolsa, iltimos meni topinglar. Meni nimalarimni ham qoldiraman xolasinglar. Chunki buni bunaqa odammi? Menga tezroq chora ko'rish kerak. Ta'lim muassasasida xodim ishlashini men xohlamayman, chunki meni onam hech kun yotayotgan bo'lsa, 3-kun yotishim bo'lsa, 3 kundan beri bolamni
topu tuzu kılıp çıkarıp invalid kılıp alıp giyemem de bir yakla uğru ettiler. Onların yakasını konuşmam benimce. En kötü azap bu sekere. Ayza oyuncular, en zor ligalar ve en zor spor jangları ajinix betdi. Komentariyada silkasini qoldiraman. O'ting ro'yxatdan o'ting va birinchi ro'yxatdan o'tganlarga 700 ming o'zbek summada bonus bo'ladi. Promokod Uzbom o'sha bonusni stavka qilib, realni soqqa pul chiqarib olishingiz mumkin bo'ladi. Kirayotgan payt, ro'yxatdan o'tayotgan payt o'zingizni to'liq ismi sharifingizni kirgizishni unutmang. Har holda yutgan pullaringiz hammasi realni summa. Toshkent shahar pedagogiya universitetining ushbu talabasi, ya'ni 3-kurs talabasi aytishicha, men suitsid qilmaganman, men suitsidga oid inson ham emasman, men hayotda xushchaqchaq shu sevib-sevilib yashaydigan insonlar orasidagi insonman deya, keyin shu orada uni uloqtirib yuborishgani, universitetdan keyin juda ham qiyin azob ko'rgani haqida ham aytib o'tdi bu videoda. Lekin aziz obunachilar, bu tangani ikki tarafi bo'ladi. Hozir biz pedagog universitetini osha zam dekanini qoralab g'ish bilan yuziga otish niyatimiz yo'q. Uni ustidan o'sha jinoiy ish ochilgan. Hozir sledstvo ishlari ketyapti 118-moddasi bo'yicha. Endi biz sudit qila olmaymiz u insonda. Unga shunday sudit qiladigan insonlar ham bor. No, bizni fikrimiz osha hozir kommentariyada yozadigan insonlarning fikrini ozgina to'g'irlab qo'ymoqchiman. Bu yerda balkim qizda ham ayib bo'lgan bo'lishi mumkin. Ya'ni o'sha zam dekanni qandaydir bir shantaj yo'li bilan yo bo'lmasam biror bir ish yuzasidan yo balkim ular gaplashgan bo'lishi ham mumkin. Shunday studentkalar bor, ya'ni o'sha men o'zim ham o'qiganman. Universitetda bo'lmasam shu kollejlarda lish bir pityorka olish uchun yo bo'lmasam to'r olish uchun yo bo'lmasam lish bir zachyoti yopilish uchun qandaydir shu domlalarga podkat beradigan qizlar ham bor. Lekin bu qiz men 100% shuna deb o'ylamayman, chunki bu qizni men tanimayman. No, albatta vizual fikr bildirishga biz egamiz. Siz ham student bo'lgan bo'lsangiz kerak, studentlik paytingizda sizda shunday bir qizlar bo'lsa, o'sha atrofingizda odnokursniklaringiz yo bo'lmasam o'sha bitta brigadada o'qiydigan qizlaringiz, shulardan ozgina bitta ikkitasi yengil tabiat bo'ladi, lejbi o'qimasdan, kallani ishlatmasdan shu o'zini chiroyidan foydalangan holda zachyotini yopmoqchi bo'ladi. Balkim shu yerda shunday qilmoqchi bo'lgan bo'lishi ham mumkin. O'sha zam dekan shunaqa bir kuchli inson qizni uloqtirib yuborgan ham bo'lishi mumkin. No, endi tangana birinchi oldingi tarafi, reshka tarafini sizlar bilan gaplashsak, da zam dekan bilan bu qiz gaplashmagan, zam dekanda garmoni juda ham bir kuchli bo'lgan, bu qiz sochni mo'shni qiz bo'lgan, bunga tegajonlik qilgan albatta. Keyin u qiz menga tegajonlik qilmang, men o'zimni aynikdan tashayman deb turib, aynikga turib olib, agar yaqinlashsang hozir men o'zimni aynikdan tashab yuboraman. Yaqinlashma degan payt siyg'alanib ketgan, keyin o'sha ikkinchi yo uchinchi tajdan yerga qarab qulagan bo'lishi ham mumkin. Bu reshka taraf, ariol tarafini men sizlarga aytdim boshida. Shu ikki taraf bo'lishi mumkin. Aziz obunachilar, endi bu sledstvoga biz yordam berish emas, shaxsan vizualni fikr bildirmoqchimiz. Ya'ni shu shunday narsalar ham bo'lishi mumkin. Ikki insonni qora qilib qo'ymaylikdi. Aziz obunachilar, bundanda dahshat voqealar juda ham bir keng tarqalyapti. Hozirgi kunda birinchi kurslar, ikkinchi kurs studentkalari, student o'rtasida majburlangan xabarlar ham. Shu orada shu nafaqat bu shaharda, boshqa davlatlarga borib o'qiyotgan insonlar ham o'sha boshqa bolalar bilan zo'ravonlikda, qizlar bilan zo'ravonlikda katta bir jabr ko'rayotgan studentlarimiz kam emas. Shu orada farzandlarimiz o'qiyotgan bo'lsa, biror joyda albatta ozgina ular bilan suhbat qurib qo'yishni men sizlarga tavsiya etib qolgan bo'lardim. Keyin zam dekanlar bilan встречаться qilishni yo bo'lmasam katta bir domlalar bilan lijbi zachyot olish uchun встречаться qilishni qizlarga tavsiya etmayman. Undan ko'ra kallani ishlatgan yaxshi, kalla qo'yda bo'ladi, iloji bo'lsa boshda ishlatinglar. Shunaqa aziz obunachilar, ozgina shu qiz haqidagi, shu qiz bunda bo'layotgan muammolarni men ham olib chiqdim, chunki shunda katta bir auditoriyaga egaman. O'ylaymanki, shu auditoriyam qo'ldan kelganicha bu mavzuni
распространять qilishga yordam beradi va meni fikrimga qo'shiladi degan umidaman va shu video rolik ostiga like bosing, kanalimga obuna bo'ling. Bu qiz haqida batafsil ma'lumotlarga ega bo'lsangiz, albatta Telegram tarmog'imni sizlarga qoldirdim. Shu yerga o'tib, albatta yetkazishingiz mumkin. Siz bilan balkim suhbat qilaman. Yetarli ma'lumotlarga, ya'ni 100% ma'lumotlarga ega bo'lsak, albatta video rolik qilib chiqaraman. Kelgusi video roliklarda ko'rishguncha, xayr, sog' bo'ling, aman bo'ling. Пока!